Bizani oldimizga Angrendan tashrif buyurishdi. Shuhrat aka, xush kelibsiz. Mana bu yerdan hozir 105 mingdan sotayotganlarimizdan ikkita olib chiqdi. Mana ikkalasi birgalikda mana shu haligi qo'chqorlarni ko'rsatinglar deysizlar-u. Mana qaranglar, mana shu ikkalasi, xudo xohlasa, mana 115 kilo vazn ko'rsatdi. Mana. Mana shular, xudo xohlasa, 12 millionga olib ketyapmiz. 12 millionga baraka qildik, xudo xohlasa. Aka, Mollar yaxshi, toza, joyida. Sifat deng. Egasi ham yaxshi odam ekan. Ana qaranglar, bir biridan asal, bir biridan go'zal. Mana qo'chqorlar, mana ikkalasini o'tkazib qo'ydik. Ana bo'ldi. Angrendan kelgan xaridorlar qo'chqorni olib, o'shani 105 mingdan sotayotganlarimiz ketishdi. Mana bular bo'lsa 95 ming so'mdan. Mana bu yerda bo'lsa 50 kilogacha bo'lgan qo'zi qo'chqorlarimiz. Dam olib yotishibdi.